Otishim bilan hidi kelib ketdi. Kelinglar. Sizlar bilan bugun распаковка чек. Eva Productni parfyumlari. Bu parfyumlari пробник i, ya'ni hamma hidligini jamlangani. O'zim uchun eng zo'r hidligini tanlab olish uchun aynan shunaqani заказ qildim. Oh, hozir mana qaranglar. Hoppa, hoppa. Da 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 da. O, qaranglar. Qanaqa dizayniga, qanaqa профессиональный e'tibor berishadi. Otishim bilan hidi kelib ketdi. Kelinglar. Qarang, otishim bilan hidi kelyapti. Bu ustidagini qarang. Mana Вообще zo'r ekan. Да, mana bu yerda hammasi yozilgan. Hidi rosa zo'r ekan. Qaysinisi qanaqa, birinchi nomerlikdan boshlab yettinchi turigacha bor, mana hammasi. Hozir hammasini sachib ko'ramiz. Kelinglar. O'tirib olamiz, hammamiz birga sachamiz, kelinglar. Turib olsanglar ham bo'laveradi, o'rabchi. O'tirib olsak, u sig'may qolsa kerak. Kelinglar, mana hammasini.